Tanga kvadratni ichida, ha? Ha. Ikkita qalamni joyini o'zgartiring, kvadratni tashqarisida bo'lib qolsin. Mana shu tanga. Kvadrat burchak. Ha. Ikkita qalamni joyini o'zgartiring. Men Bu topdim. tanga Men topdim. Kvadrat tashqarisida bo'lib qolsin. Ey, yo'q. Ye. Sizlarga 1 minut vaqt edi. Yo'q, yo'q, yo'q. Uchta o'zgartirsa bo'ladi. Sizga 1 minut vaqt. Bir. Ikki. Ha, nima bo'ldi? 1 minut vaqt. To'xtab turinglar, ikkitamidi? Qalam. Aka, kvadrat deyapsiz. Miyangizga Ha, kelmagan. pulini qo'ymabmiz biz. 1 minut vaqt. Ey xudo, 2 minut beringda. Ikki. Topaman. Topishim shart. Shuni ikkita olib O'zgarmasin, ustoz bu. Hali tanga o'zgaradimi? Ikkita qalammi? Ikkita qalamni joyini o'zgartiring. Tanga kvadratning tashqarisida bo'lsin. Bo'lib qolsin. Yo'q, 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 unday bo'lmaydi. Unday bo'lmaydi. Ikkita qalamni joyini shunday o'zgartiring. Tanga kvadratni tashqarisida bo'lib qolsin. Topolmadikmi? Yo'q, to'xtab turing. Pullik vaqtlaring tugadi. 1,5 minutga qarab ketdi vaqtimiz. Bunday qilamiz, pul. 50 ming pul yutib olishlaring mumkin edi. Qani? Mana shunday pul. Kvadratni tashqarisida bo'lsin dedi. Yo'q, bunday qaraganda. Javobini aytaymi? Ha. Ha? Yo'q javob. Bor. E, mana uni. Bir. Ha? Ha. Bir. Ikki. Qani kvadrat? Mana Mana. kvadrat. Mana kvadrat. E. O'zim ham ikkini Tanga kvadratni tashqarisidami? Mana